Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Juma bozorida joylashgan 1.3 gektarli fermamizni sizlarga bugun video obzorini qilib beramiz. Bitta territoriya, bu yerda buqalarimiz uchun mo'ljallangan o'zini binosi bor. Keyin undan tashqari bu yerda qishki binoyimiz joylashgan. Ya'ni bu yerda qishda mollarni olib kirib qo'yadigan joyi o'zini bor va undan tashqari yemlarni ham saqlash uchun joylari qilingan. Keyin undan tashqari bu yerda yozgi molxonamiz ham bor. Men hozir sizlarga yozgi molxonani ham ko'rsatib o'taman. Bu yozgi molxonamizda bundan tashqari bu molxonalarimizdan tashqari o'zini yashash uchun ham binolari qilingan. Ya'ni 4 ta xonamiz bor, oshxonamiz bor, xullas ishchilar uchun sharoitlari qilingan. Bog'imiz bor, 70 dan oshiq mevali daraxtlar ekilgan, ko'rayotganingizdek. Bu tarafimizda keyin mana bu qishki binoimizni razmeri 80 metrga 10 metrli binoimizni razmeri bo'ladi. Keyin bu yerda o'sha aytib o'tganimizdek yashash uchun qilingan binoimizda turibdi. Keyin bu yerda yozdi o'tiradigan joylarimizda qilingan, ko'rayotganingizdek, mana shunaqa navesli qilib qo'yilgan va eng qulay tarafi bu yerda kommunikatsiyalarimiz hammasi bor. Gaz, svet, suvlar hammasi kelgan. Binoyimizni ko'rinishi bu yerda 3 ta xonamiz bor, bitta zal, keyin 2 ta spalni, 2 ta oshxonalarimiz bor. Bu yerda bemalol yashash uchun sharoitlari bor. Hozir men sizlarga bitta zalimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta zalimiz joylashgan. 1.3 gektar Yuqori Chirchiq tumanida joylashgan, fermerlikka xazaysto qilishingiz uchun, bog'li qilishingiz uchun idealli joy. Agar kimgadir binoni kichkinalik qiladigan bo'lsa, bemalol dополнительный bino qurib olish uchun sharoitlari bor. Undan tashqari 70 ta 80 talik bog'i bor, mevali daraxt ekilgan. Xullas bemalol foydalansangiz bo'ladi. Biznesingiz uchun mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalarini bizni reklama qilib berdik joyi egalaridan. Yana telefon qilib to'liq ma'lumotni olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.